Xo'p, hurmatli obunachilar, Labo'lar qatoridamiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga Labo'lardan taqdim etamiz. Yakshanba kuni Xudo xolasa Andijon mashina bozoridan. Xo'p, necha yil aka buni? 98-23 ko'zi bosilgan. 98-yilgi 23 ko'zi bosilgan. Kamchiligi yo'q mashinaning. Balonlarimiz yumshoq. Xo'p, yurish turishlari joyida. Keyin mana qo'yasak-ku. Hozir o'taman. Xo'p, ichki salon, poli chexol. Ko'rishinglar mumkin. Magnitofon qo'yib olasizlar. Mos qanday mosa? Mos joyida. Tunika qoplangan-a bu, ha? Qoplab qo'yilibdi. Yumshoq balon, akkumulyator yangi. Orqa mana holatlarini ko'rishinglar mumkin. Opayman, maki hop. Qancha narxi? 6.5 kam bor, aka. 6.5 kami bor. Variant chi? Faqat naqdmi? Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor realni? 6 kishiga bermayapsiz. Nomeringizni ayting. 90 lik. 525. 0121. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigment mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi, bularda bir kurs lichenasi 3 tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu yerga kirasizlar. 2000 Damasdan tayyorlangan. 2005. Damas tayyorlangan, labo qilingan. Xo'p. Mana shu rangda mana ko'rishingiz mumkin. Muslari, motor, xadavoylari, rasxoti yo'q, xudo xolasa, kamchiligi yo'q. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, mana balon holatlarimiz, ichki salonlarimiz, kamchiligi yo'q. Ikkitasi yangi. Ha. 645 000 tablo ko'rsatyapti hozirda 2005-yil. Musa yaxshimi Musa? Akkumulyator yangi. Ye, omadli. Xo'p, mana akalar orqa bortiga tunikalar qoplab qo'yishibdi, chiroyli qilib. Qancha deymiz narxini? Magazin 5000. Bo'ladigani. Variant chi? Nomeri zaten. 99'lik 327 43-38. Rakamları gel okuya çıksın ha. Bol oranı. Kaçı gibi bir mi bugün bozo? 47'ye girdi. Bol oranı. Kaçı yılı? 98'inci yıl. Kuzu 23 ha? Musları, motoru. Musları. Çarılıkçı motorları zor. Joyda. Musta hem umumam yoğum da olsa. Musta cilçe bu. Musta bu. Hop, içki salon kamçılığı yok. Çihol polileri kıpı ölgen. Görüşüyle mümkün. Ruh halatımız 576 bin yürgen. Maşine. Hop, yenge kuzup dendi bu ha. Balon yumuşak. Yakşı halatı. Taylarını yamır. Kürsat esirleri yemene. Damazda labo qilingani desa, pacha bu mashinada bu o'ylamanglar mana. Yangi mashina bu. Qancha deyapsiz buni narxini? 6.5 mingdan tushib beramiz. 6.5 tushib beriladi. Variantchi bank, barter yo'llari faqat naqdga. 6.5 kelishtiramiz. Qanchaga bermayapsiz buni? O'z nomingizda. Bermaganingiz. 6 pullar ishiyapti. 6 ga bermayapsiz. Bizda nasiyasi bor ekan, kelisha olmaydi. Xo'p, nomeringiz. 93-lik. 93-lik. 780. 780. 7812. 7812 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana koreyski variant Labo minaman degan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan kalta bortligidan ekan. Xo'p, 322 ming yurgan. Kaltaga yo'q ha buni. Qayerlarda bor? Kabin. Mana shu tomonda bo'lganmi? Kabinkasida. Xo'p, chexol polik. Tirichilikdami sizga? Barlari, chexol poligi. Xo'p, pultlari bor. Mana oynalari elektronika. Zavodskiy balon.
arka bordları bana görüşüyle mümkün. Tünükkala koplaşıp öptü. Bol daki hop. Hop benim. Bana arka kolotlarımız. Kere eski variantakim. Bu propan mı metan mı? Propan. Propan da. Zavaskı propan da durup da. Hop. Narkı ne çıpul? 77. 7700 kami bor. Keliştiramız. Variantçi, bank, barter. Kançıge bermeyesi bu gün bozor, sırı bulmasa. 69'ge bermeyesi. 6900 dolarge bermeyesi hazırda. Numeriz. 94'lik. 011. 011. 37'ton. Hop. Şurada maşinası. Kocabat'ta maşinası. 2007 yılda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, Damazni labo qilinganidan mening mana obunachilarimizga navbatdagi xizmatni ko'rishlari mumkin. Xo'p, zavodskiy diska balon, polichi qo'llari qilib bo'lgan. Polichi qo'llari qilingan. A, chiroyli qilib qo'yishibdi mana. Patolog, xo'p. Sidinalari barlarigacha qilib bo'lgan. Magnetofon, Bluetooth bor, 473 000 tablo, polichi qo'llari, balonlarimiz yangi qo'yib qo'yilibdi. Musti motori. Motor korobka zo'r, mos ham zo'r. Mos ham zo'r, a? Motor korobka mos zo'r deyishyapti. Qani mana taylarni qator ko'rsatib. Arendaga 3 kovuk mashina kerak arendaga. Uzun uzun bortli ekan bu. Uzun bortli ekan. Aloqa chiqaramiz. Narxi qancha? 6100. 6100 qani bor? 1500 puli borlarga kelishilgan holda beramiz. Qilib beriladi. A, variant bank yo'llariga kelishamiz. Bankmasa variantga qilib beramiz. A, variantga berasiz. 1500 puli borlarga kelishilgan holda beramiz. Xo'p. Nomeringiz? 90'lik. 90'lik. 173. 173. 11. 11. 99. 99 raqamlariga. Yani nomer demak. Xo'p. 99. 97'lik. Aha. 994. Aha. 0099. Raqamlariga aloqaga chiqishlar mumkin. Kelishtirib beriladi. 2,5 ming, 3 ming puli borga. Muddatasi 6 oy. 6 oy 1 yil. 6 oy 1 yilgacha variantga kelisha olamiz ekan akalar. Kimga qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar. Akalar 99-yil Damazga, xo'p, 2023 kuzi bosilgan. Moslari, motori, korobkalari yangi remont. Yangi remont qilib bo'lgan aka. Yangi akkumulyator ham? Akkumulyator ham yangi. Endi hamma yo'g'ini yangi qilib, akkumulyator yangi bo'lmasa bo'lmaydi. Rul holatimiz. Xo'p, ichki salon, chexol poliklari qilib bo'lgan mashinamizda. Ko'rishingiz mumkin. Uzun bord ekan a? Gazi 17. Gazi 17. Xo'p. Qancha deymiz bu narxini? 7000 kami bor. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor siri bo'lmasa? Bugungi bozorda tashlab olmadim. Netga o'tgan bozorda 62 deymadi. 6200 ga bermadiz o'tgan bozorda. Variant bank barter yo'llariga variantga variantga yo'q, bank orqali kelishamiz. Misol qancha puli bor chiqsa bank orqali chiqishi mumkin? Bunikini bilmadim. Menaqaki 30 ming atrofida beradi. Bu buni birinchi marta menaqa bilmaganman. Bo'la oladi. A, nomeringiz? 94'lik. 94'lik. 001. 001. 0781. 0781. Raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Shu yerda mashinasi? Mustang us 2013. A, u Qashqadaryoga ketdi u. Sizdan qarzi bormi? Jahongir degan changan sotadigan akam bor ekan-da, Rishtonlik deb aytasizmi? Ha. Islombek, mening jahonim bo'ladi. Yili necha buni? 2013. 2013 yil. Kraskalarichi? Toza. Toza. Bu yerda bor, arkada bor. Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Arqa ko'zibda bormi endi asl? Arqa bortda. Bortdami? Xo'p, qancha yurgan bu? 280 ming. 280 ming. Motorlari yaxshimi, moslari? Remont qilingan. Polichi qo'llari qilib bo'lgan. Motor zo'r. Kamchiligi yo'q, bo'lmasa. Bola bilan ishga tayyor, meni ura. Xo'p. Gazi bor, gaz benzinga yuradi. Gaz benzin. Balon yangi. Ramalari zo'r ekan.
Gazini istedim bunu? 80 tali diyorum. 80 tali. Ha, narxçı? 9000 lira ötü birim. 9000 kâmi var. Bugün kança gibi birim yapsın? 78 gibi birim ben. 78 gördü. 5000 pulu boysa o kendini kelişi ben biliyorum. Variant ki? 6 ay 1 yıl geçe? 3-4 ay. 3-4 ay. O zaman müddet ki? 3-4 ay 5000 pulu boysa o kendini geliştirip biriyemiz. Narkını gelmişim. Ho. Numeri zaten. 94'lük 562 77 73. Rakamları alakı geçik orasılar. Afsona TV'de kürgeller ayeti var ile Ancan'ın züdülüğü bilen kesin. Ha, kesin Afsona TV'de kürgeller ayeti var ile Ancan'ın Ho, bakalar, Damas 2'nin labo kılıngeni 2014 yılı işlep çıkarılgen yumuşak balonları. Ho, mos motor hadi oları kanaka. Joyda doholisi. Bu oldular javnoqa stressli emasmi? Xo'p, motor, muz, karobkalari joyda deyishyapti. Poli chexollari qilingan. Rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, 262 000 tablo ko'rsatyapti Magenta fonlari. Mana salonlarimiz, balonlarimiz. Xo'p, listlar qilib qo'yilgan. Orqa bortlariga mana bu tomondan ko'rinishlari qiziquvchilari bo'lsa, kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqamiz. Uzun bort shekilli bu. Qancha deymiz bu narxini? 6.5 kami bor. Qanchaga bermayapmiz bugungi bozor sir bo'lmasa? 5.5 qilishdi. 5.5 ga bermayapsiz. Variant yo'llari bormi? Keyin pulga sotamiz iloji. Shtirga. Xo'p, nomeringiz ayting. 93'lik 771 0022 rakamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin.